Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Java darslarini davom ettiramiz. Bugungi mavzuimiz endi polimorfizm bo'ladi. Inheritance'ni davom. Inheritance'da o'sha yordamchi klassni inherit qilib, uning ichidagi obyektlarni ishlatishni o'rganamiz. Bugun endi yordamchi klassning ichidagi metodlarni ishlatishni o'rganamiz. Polimorfizm. Polimorfizm degani o'zi har xil yo'llar degan, har xil yo'llardan foydalanish degan. Masalan, bir xil nom bilan har xil yo'llardan foydalanish degan. Masalan, hozir biz mana bu yerga ikkita yordamchi klass ochaylik. Masalan, buni hamkor bank deydi. Bunisini endi milliy bank deylik. Va eng asosiysi bank deb birinchi asosiy klassni ochib olamiz. Bu yordamchi klasslarning asosiysi. Masalan, buning ichida public masalan dollar kursi bo'ladi. Mana bu yerga public void deymiz. Hop. Masalan, system.out. Print line deymizda bir USD masalan minus 10 deb keldik. Hop. Endi milliy bank o'tamiz. Milliy bank mana bu bankni extend qiladi. Inheritance qilamiz. Extend. Extends deyimizde bank deyimiz. Ve bankın içindeki şu funksiyonu bunu da yaşındaki kendi bozu şunu köşürüp ötemizde malum otunu uzgartıramız. Bir dolar bu yerde mesela bölümün 20 olmaz. Hamkor bankten şunu da bulalım. Extend kılamızda bank. Bunda mesela bölümün 50 olmaz. Ko'rdingmi? Endi mana polimorfizm asosiy klassimizga qaytib kelamizda, bu yerda obyekt yaratamiz. Masalan, buni hamkor bank ekan. Hamkor bank. Bank bo'ldi. Obyekt yaratamiz, nima deymiz? Hamkor bank. Hop, endi milliy bank deymiz. Bank 2 bo'lsin. Hop, endi bankni o'zini chaqiramiz. Hop, mana. Mana bu hamkor bankdan milliy bank bank klassini extend qilgan, inherit qilgan. Endi bularni hammasi bittasini dollar kursini chaqiramiz. Funksiyasini. Hammasini nomi bir qilib funksiya. Mana. Ko'rib turganingizdek, hammasiniki bir xil. Javoblari har xil chiqishi kerak. Mana. Hammasi javoblari har xil. Mana bu yerga bank yozib qo'yaylik. Nomi milliy bank deb yozib qo'ysak, farqlanib turar ekan. Polimorfizmda shu inherent qilingan klassni metodini valyusini o'zgartirishga aytiladi. Shu narsaga polimorfizm deymiz. Buni boshqa yo'llarda ishlatsanglar ham bo'ladi. Polimorfizm bo'lgan klasslarni. Mana bu ikkalasi polimorfizmdan foydalanadi. Sababi bu ikkalasi bank degan klassni ichida extend qildi, inherit qildi, ichidagi metodini o'zgartirdi. Shu narsaga polimorfizm deydi. Buni endi o'zingizlar ishlatib ko'rsanglar yana yaxshiroq tushunasizlar. Masalan,
hayvonlarni tovusha degan nima ochib turib, yordamchi klassi ochib turib, birinchisiga masalan bo'ri deb turib, bo'rining tovushini kiritib qo'ysangiz bo'ladi. Sher deb turib, sherning tovushini kiritib qo'ysangiz bo'ladi. Bo'ri va sher klasslari hayvon tovushi degan klassni ekstend qilish kerak. O'sha narsaga polimorfizm. Polimorfizm o'sha inherit bo'lgan klassning metodlarini o'zgartirishga aytyapti, degani boshqa maqsadda foydalanishga aytyapti, o'zgartirish demaylik, boshqa maqsadda foydalanishga aytiladi. Menimcha bo'ladi bugungi. Hammalarga rahmat. Keyingi darsda